Tesla akalarimizga скидка bo'lsa, скидка qilaylik. Model 3 300 dollardan sotilayotgan original, zavod bilan bir xil tipdan лобовой, ko'rishinglar mumkin. Stikerlari bor, qizitadi. Balandlik ko'rishinglar mumkin. Original Tesla logotiplari ham bor. Buni 300 dollardan sotyapti, скидка da 279 dollardan bosib yuboringlar. Model Y ham xuddi shunaqa. 350 dollardan sotilayotgan Model Y oldi лобовой 319 dollardan shuni bosib olasizlar. Stikerlari o'zida, uchtala stiker, Tesla logotipi bor, albatta. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar.